Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz Agroconsulting fanidan qishloq xo'jaligida seleksiya va naslchilikni rivojlantirish bo'yicha xizmatlar mavzusidagi onlayn ma'ruza darslarimizni davom ettiramiz. Sizga ma'lumki, bugungi kunda bozor iqtisodiyoti sharoitida qishloq xo'jaligi aholini oziq-ovqatga, sanoatni esa xom ashyoga bo'lgan ehtiyojlarni qondirishda asosiy o'rin egallaydi. Shuni hisobga olgan holatda biz seleksiya urug'chilik ishlari bo'yicha konsultatsiya masalalarini o'rganishda quyidagi rejalardan foydalanishni maqsadga muvofiq deb topdik. Birinchi savol: seleksiya urug'chilik va naslchilikning qishloq xo'jaligidagi o'rni va ahamiyati. Ikkinchi savol: o'simlikshunoslikda seleksiya va urug'chilikni rivojlantirishda urug'chilik to'g'risidagi va boshqa bir qator me'yoriy qonuniy hujjatlarning mohiyati va uni ishlab chiqarishga joriy qilish masalalari. Uchinchi savolda esa yangi navlar va zotlarni tadbiq etish bo'yicha investitsion dasturlarni asoslash uslublari, usullari mavzularini asos qilib olamiz. Bizga ma'lumki, bugungi kunda bozor iqtisodiyoti sharoitida aholini o'sib borayotgan ehtiyojlarni qondirishda qishloq xo'jaligini rivojlantirish, bunda chorvachilik va naslchilik ishlarini takomillashtirish bugungi kundagi asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti va Vazirlar Mahkamasi tomonidan bir qator farmonlar va boshqa me'yoriy hujjatlar ishlab chiqarilib, hayotga tatbiq etilmoqda. Bu o'z navbatida hozirgi kunda chorva bosh sonlarini o'sib borishiga, aholini oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyojlarini qondirishda muhim tarmoq hisoblanmoqda. Bugungi kunda dunyo hamjamiyatida 15 milliarddan ortiqroq parranda va 1,3 milliard qoramol, 1,7 milliard qo'y va echkilar mavjud bo'lib, bu aholini go'sht mahsulotlariga, sut mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojlariga qondirishda muhim tarmoq hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan kelib chiqqan holatda bugungi kunda qishloq xo'jaligini rivojlantirishda seleksiya ishlarining asosiy vazifasi yangi navlarni yaratish va ekinlarni ekilib kelinayotgan navlarni yaxshilashdan iborat. Bu o'z navbatida seleksiya orqali erishilgan yutuqlarni amalga oshirishda, ya'ni ishlab chiqarishga tadbiq etishda urug'chilikning ahamiyati alohida o'rin tutadi. Ayniqsa bugungi kundagi bozor iqtisodiyoti sharoitida yangi innovatsion ishlanmalarni joriy qilish muhim hisoblanadi. Urug'chilik qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishning ma'lum tarmog'i hisoblanib, ekishga mahalliylashtirilgan istiqbolli navlar va duragaylarni har biriga xos morfologik, biologik belgi va xususiyatlarni saqlagan holda ko'paytirish, nav va urug' tozaligini saqlash hamda xo'jaliklarni navdor va hosildor sara urug'lar bilan ta'minlash tadbirlarini ishlab chiqish va amalga oshirish urug'chilikning asosiy vazifasi hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyasining 55-chi moddasida yer osti boyliklari, suv, o'simlik va hayvonot dunyosi hamda boshqa tabiiy zaxiralar umummilliy boylik ekanligi, ulardan oqilona foydalanish zarurligi va bu boyliklar davlat muhofazasida ekanligi mustahkam bo'lgan bo'lib, seleksiyaviy faoliyatni amalga oshirishda aynan shu jihatlarni hisobga olish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi 2002 yil 29 avgustda qabul qilingan seleksiya yutuqlari to'g'risidagi qonunida qonun seleksiya ishiga aloqador asosiy tushunchalarni, seleksiyadagi yutuqlar muallifligi va ularga egalik qilishni, muhofaza etishning asoslarini, navlarning muhofazasiga qodirlik mezonlarini, ularga patent va guvohnomalar olish tartibini, patentlar egalari huquqlarini va seleksiya yutuqlaridan foydalanishning boshqa masalalari qonuniy belgilab berilgan. Shuningdek, seleksiya yutuqlarining huquqiy muhofaza qilishga qaratilgan tamoyillar quyidagilarni o'z ichiga oladi. Seleksiyaviy faoliyatning tabiiy resurslardan foydalanish maxsus tartibi bilan uzviy bog'liqligi,
Seleksiyavi faaliyet cereyanı da biyologik hür mahallikinin saklanıp kalışı. Seleksiyavi faaliyetini yegane təşkili infratüzümünü yaratış. Seleksiya faaliyetini amalga aşırışının barcha bosqichlarda axborotlarning açıklığı. Seleksiya faaliyetini nazorat qilishning mustaqilligi ve seleksiya yutuqlarini amaliyotga joriy etishdagi jamoatchilik hamkorligi. Seleksiya yutuqlarining majburiy identifikatsiya qilinishi kabilardir. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining urug'chilik to'g'risidagi yangi tahrirdagi 2017 yil 17 sentyabrda urug'chilikning yangi tahrirdagi qonunida urug'chilikning asosiy vazifalari belgilab berilgan. Bunda quyidagilar hisobga olinadi. Navni yangilash va nav almashtirish jarayonida urug'lik navlari va duragaylarning biologik hamda xo'jalik jihatidan qimmatli xususiyatlarini saqlab qolish, respublikaning turli tabiiy mintaqalariga moslangan yangi tezpishar hosil intensiv navlarni yaratish va ko'paytirish, shuningdek qishloq xo'jaligini serhosil va yuqori sifatli urug'lik bilan ta'minlash, urug'larning sifati ustidan davlat nazoratini amalga oshirish, urug'chilikka jahon tajribasi yutuqlarini joriy etish kabilarni o'z ichiga oladi. Hamda urug'chilik to'g'risidagi qonunda urug'chilikka doir asosiy tushuncha va atamalarni, urug'chilik ishining asosiy vazifalarini, urug'lar sifatini yaxshilash, ularni sertifikatlash va realizatsiya qilish tartibini, urug'chilikning ilmiy ta'minotini tashkil etish yo'llarini, urug'larni sertifikatlash va sifatini nazorat qilishda davlat organlarining ahamiyatlari belgilab berilgan. Bugungi kunda urug'chilikni ixtisoslashtirish borasida keng qatlamdagi ishlar amalga oshirilayotgan bo'lib, misol tariqasida Sirdaryo viloyati bilan Amerika Qo'shma Shtatlari o'rtasidagi hamkorlik, Markaziy Osiyo urug'chilik kompaniyasi Surxondaryoda Yunoniston bilan, Farg'ona, Namangan, Buxoro viloyatlarida Fransiya va Germaniya mamlakatlari bilan birgalikda maxsus urug'chilik qo'shma korxonalari ishga tushirilganligida ko'rishimiz mumkin. Chorvachilik sohasini oladigan bo'lsak, chorvachilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaliklarida asosiy jarayonlar quyidagi ishlarni amalga oshirishsa maqsadga muvofiq bo'lar edi. Mustahkam oziqqa bazasini yaratish, ramollarni to'la qiymatli oziqlantirish va asrash sharoitlarini barpo etish, sigirlarni sog'ishni tashkil etish, nasilchilik ishini tashkil etish, veterinariya tadbirlarini o'z vaqtida o'tkazish, birlamchi texnikaviy hisob-kitob ishlarini olib borish va ma'lumotlar bazasini shakllantirish kabilardir. Chorvachilik tizimi quyidagi elementlardan tashkil topadi. Moddiy texnik elementlar, ya'ni chorvani saqlash uchun bino tipi, mashinalar tizimi va tarmoqni yuritish uchun zarur bo'lgan boshqa vositalar kiradi. Texnologik elementlar, chorvani qayta ishlab chiqarishni tashkillashtirish, nasldorlikni kuchaytirish, zotdorlik sifatlarini yaxshilash, oziqalantirish tiplari va chorvani boqishni takomillashtirish, chorva kasalliklariga qarshi kurash tadbirlarini qamrab oladi. Uchinchisi, tashkiliy iqtisodiy elementlar. Bu jarayonlarga sohaga yo'naltirilgan ishlab chiqarish kiradi. Maydon birligi hisobiga chorva bos soni, uning ixtisosligi, boqish usullari, mahsuldorligini oshirish kabi jarayonlarni o'z ichiga oladi. Nasilchilik ishlarini tashkil etishda asosiy tadbirlar bo'yicha konsalting maslahatlari quyidagilarni o'z ichiga oladi. Birinchidan, chorvachilikda tanlash va juftlash ishlarini maqsadga muvofiq amalga oshirish, podani bir nechta belgisini takomillashtirish bo'yicha seleksiya ishlarini olib borish, sut mahsuldorligini oshirish tadbirlarini amalga oshirish, sutning tarkibidagi yog' miqdorini oshirish, eksteriyer ko'rsatkichlarni takomillashtirish, kasalliklarga chidamliligini oshirish tadbirlari, buzoqlarning yashovchanligini yaxshilashni ta'minlovchi tadbirlarni o'z ichiga oladi. Qishloq xo'jaligi hayvonlarni zotlarini yaratish munosabatlari 1995 yil 21 dekabrda qabul qilingan va 2014 yil 15 iyuldagi o'zgarishlar bilan qabul qilingan nasilchilik to'g'risidagi qonunida quyidagicha belgilab beriladi.
Qishloq xo'jaligi hayvonlarning nasllarini saqlash, ularning mahsuldor turlarini yaratish hamda nasilchilik bevosita seleksiya yutuqlari bilan bog'liqligi belgilangan. Shuningdek, mamlakatimizda seleksiya faoliyatini amalga oshirish jarayonida biologik xilma-xillikni ta'minlashga qaratilgan qonun hujjatlari qabul qilingan bo'lsa-da, bugungi kunda o'simlik navlari, hayvon zotlari, genofondini himoya qilish, ularni asrash bilan bog'liq munosabatlarni tartibga soluvchi hamda genofondni tashkil etish, uning faoliyatini amalga oshirish mexanizmini belgilovchi maxsus qonunlarni ishlab chiqish maqsadga muvofiq bo'lar edi. Yangi nav va zotlarni ekspertizadan o'tkazish, bu asosan Qishloq xo'jaligi vazirligining qishloq xo'jaligi ekinlari navlarini sinash davlat komissiyasi va chorvachilikni va nasilchilik ishlari bo'yicha bosh davlat inspeksiyasiga yuklatilgan bo'lib, belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi 2015 yil 29 dekabrda qabul qilingan veterinariya to'g'risidagi qonunida ham bir qator me'yoriy hujjatlar qabul qilingan bo'lib, bu qonunga asoslangan holda mamlakatimizda davlat veterinariyasi idoraviy xususiy veterinariya xizmatlari tashkil etilgan. Biz nasilchilik va seleksiya ishlarini o'rganish usullarida quyidagi vazifalarni belgilaymiz. Birinchidan, qishloq xo'jalik ekinlarining agrotexnik va nazariy asoslarini o'rganib, o'simliklarning hosildorligi va hosil sifatini yaxshilashni ta'minlash. Buning uchun turli usullarni, o'simliklarni o'zgartirish, yangi forma va navlarni yaratish, o'stirish sharoitlariga moslashgan o'simliklarni ko'paytirishni taqozo etadi. Bular ilmiy tadqiqotlar olib borish, o'simliklarning biologik xususiyatlari, o'stirish usullarini va dehqonchilik mahsuldorligini oshirishning yangicha usullarini izlashni taqozo etadi.